Yerga oling. Farg'onadanmi, aka, sizlar? Farg'onadan, aka. Nima deysiz, taklif berasizmi shu ketadiganlarga, ishonsa bo'ladimi? Ha, ishonsa bo'ladi, zo'r ekan. Ketilyapti, to'g'rimi, брат? Haqiqatdan mashina keldimi? Ha, mashina keldi. Mana ketilyapti, aka ukalar. Tomlarga bagajlar urilib, чётко, behijolat обращаться qilib bog'lanaverasiz. Akamiz Toshkentda qoladi, a, брат? Toshkentda. Nima deysiz? Bosishaversinmi layklarni? Bosing layk. Mana bosinglar, mana, aka ukalar, mana. Yomg'ir yog'sa ham mana akalarimiz sumkalar uryapti. Ketilyapti, aka ukalar. Ishonchli nomerlar ekranda bo'ladi. Layklarni urib, layklar бесплатный, olovlardan berib yuboringlar, aka ukalar, mana.